arab tili va qur'onni oson yo'l bilan o'rganamiz uch daqiqalik darsimizning ikkinchi darsi ya'ni ikki b ushbu darsimizda oltita yangi so'z o'rganamiz ushbu so'zlar qur'onda bir ming ikki yuz to'qson besh marta uchraydi tipadan foydalangan usulda ya'ni tip iy nima edi bilasizmi eshitaman ko'raman o'ylayman gapiraman ko'rsataman yaxshi ko'raman va bularni barchasini birga qilaman eshitaman ko'raman o'ylayman gapiraman ko'rsataman yaxshi ko'raman va bularni barchasini birga qilaman darsni boshlashga ijozat bering huva u hum ular anta siz antum sizlar ana men nahnu bizlar yaxshi o'rganish uchun tpidan foydalaning ya'ni bu so'zlarni o'rganishda qo'llaringizni ishlating huva desak ko'rsatgich barmog'ingizni ishlating hum desak to'rttala barmog'imiz bilan ko'rsatamiz to'g'riga anta desak to'g'ringizga ya'ni to'g'ringizdagi odamga qaratib aytamiz antum desak to'rttala barmog'imizni ishlatamiz tasavvur qiling ustoz o'quvchilarga sizlar uy ishlarini qiling dedi shunda antum bo'ladi ana desak o'zimizga ko'rsatamiz naqnu desak o'zimizga qaratib to'rttala barmog'imizni qaratamiz endi harakatlar bilan o'rganamiz huva u xumlar anta siz antum sizlar ana men nahnu biz qaytaramiz hua u hum ular anta siz antum sizlar ana men nahnu biz arabchasini o'zini aytib qo'limiz bilan aytamiz huwa hum anta antum ana nahnu huwa hum anta antum ana nahnu bularni sekin qila olasizmi hua hum anta antum ana nahnu huva hum anta antum ana nahnu huva hum anta antum ana nahnu mashaalloh siz ushbu videoni qaytadan ko'rishingiz mumkin toki yaxshi o'rganguningizgacha bu so'zlarni uyda mustaqil takrorlang do'stingiz bilanmi yoki o'zingiz takrorlang darsimizni tugatdik biz sizlar bilan 8 ta muhim so'zni o'rgandik bu so'zlar qur'onda 4100 marta uchraydi alhamdulillah